Va nihoyat 4-epizodni ham boshladik do'stlar. Ko'rganlaringizdek, agar videolar bir narsani aytib o'tadigan bo'lsam do'stlar, agar videolar yoqayotgan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib, videolarga like-larni bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Agar like-larni bosib qo'ygan bo'lsalaring, biz 4-epizodni boshlaymiz. Xo'p do'stlar. Shu yerda biz hozir metalga kelganman, metal yig'igani, keyin obsidian ham bor xuddi shu joyda. Xullas, bizning uyimiz, bazamizning atroflari o'zi metal, obsidian shunaqa resurslarga boy joyga o'zi o'rnagan. Juda ajoyib joy. Endi professional odam shunaqa joyda qurib qo'yadi, endi deydi. Xo'p, xullas, obsidian olamiz. Xullas, og'irib ketmasligi kerak yukimiz. Xo'p, juda og'irlashib ketdi, toshni tashlasak. Hop, ozgincha ham yengilladik. Hop, endi ketamiz. Hop, bizga nima kerak? Bunda temirlar, xullas, bolg'a yasashimiz kerak. A, aytgancha prichoska, yangi prichoska o'tganman. Avatar prichoskasi o'zgarib qolgan, sochi bo'yalgan do'stlar, ko'rganlaringizdek. Hop, do'stlar, metalda nima qilmoqchi edim? Viking ko'ylak yasamoqchi edim. Hozir ko'rsataman qanaqa kiyim boshligini. Hop, bizga bu yerdan polimer yasashim kerak. Polimer kerak bo'ladi. Ozgina. Ozgina cementing paste olamiz. Birinchidan hop solamiz, yasaymiz. Hop, net projektor yasashim kerak ekan. Xullas, u nima deb desalaring, aniga tor otadi, naqa launcherda har xil hayvonlar tushib qoladi. Xullas, hayvonlarga shunday otganda, tor bilan shunday qisib oladi. Ushaydi, qanchadir muddatga ushlab turadi, ungacha otib olamiz. Xullas, amalda ko'rsataman, ko'p gapirmayman, xullas tushuntira olmayman bari gapirib. Xullas, ko'rganda tushunib olasizlar nimaligini. Xo'p. Hozir shunday masalalar o'rnatib chiqay, uy juda qorong'i bo'lib ketyapti kechki payt. Yog'ochni 80 ga bo'lib, hammasiga 2-2 qalab qo'ysak, butun yerga yetadi. Xo'p, mana o'zi resurs tayyor bo'ldi. 2 dona yasadik. Yetadi. Xullas, Argentine suvga o'tishimiz kerak. Esinglarda bo'lsa, 3-epizodda rosa quvib otib o'rgatamiz deb rosa qiynalib yurib oxir uxlatganimda hali qoplon kelib yeb qo'yganida shundan keyin xullas shuni qilishga qaror qildim. Endi buni otgani bizga raketa launcher kerak. Uni ham yasaymiz. To'pon miltiqqa o'xshagan narsa. Hop. Unga bizga obsidian, temir, yana bir bo'lar kerak. Bizga ko'proq obsidian kerak ekan. Hozir. Yana ko'proq temir.
Temir her doim oz bugün bu alpte. Kança yıksayın bari oz. Vaa arası köp bir ödü temiram. Hızır olup gittik. Hop, şimdi yarım temir taşı oramam mıken? Götür olmayıp ben çöptü. Hop. Bari bir yengirleşmedik çöptü. Yok. Yarım temir taşı oramız eken ilacı yok. Belki kayıt gelermiz. Taşap kep. Hop, kuşka minemiz, göyleyimiz. Yani az yine temir gerek. Erip kaldı mıken temirler? Bu temirim. Hop dostlar. Ozgina kristal. Hava ve nihayet dostlar Harper Launcher mesela torota degan qurol yasayotgandik. Xullas shunga ba'zi bir materiallar kerak edi. Mana ularni topib yig'ib terib mana yasadigan nihoyat. Hozir ko'rsataman uni qanaqa narsa ekanligini va uni qanday ishlatish. Bu ham kerakli narsa xullas. Hozir mana to'rda oldik, soldik. Ana. Do'stlar, buni yordamida har qanday hayvonni bir ochishda to'r nima bo'ladi? Tuzoqqa tushirsak bo'ladi xullas. Ma'lum bir muddatgacha ushlab turadi, qimirlatmasdan. Ungacha buni yordamida u hayvonni o'ldirishimiz yoki qo'lga o'rgatib olishimiz mumkin bo'ladi. Biz hozir Argentavisni qo'lga o'rgatamiz. Hozir sizlarga bu qurolni qanday ishlatish kerakligini ko'rsatib o'taman xullas. Dudurani qo'yibman jo'ta. Hop, oldin do'stlar, birinchi o'rinda menga o'rgatganga yarasha bir yuqoriroq ruinli Argentavis kerak, topishimiz kerak. Aniqroqini aytsak, Argentavislar xullas bu kartada shu vulqonli zonalarda yoki bo'lmasam tog'li joylarda bo'ladi. Hozir shu yerda shunaqangi kema halokatiga uchragan joyda manaqa qutular bor. O'zlaring ham ko'rganlaringdek oldingi epizodlarda. Hozir shu yerda ham yana bitta uchrab qoldi, shuni oldim. Hop, endi atrofni ko'zdan kechirib chiqaman. Yaxshiroq Urvindagi Argentavisni qidirib ko'ramiz. O, magmazavrlar yuribdi. Ostimizda qaynoq buloqlar, mana ko'rganlaringdek, hamma yoq qaynab yotibdi. Magmazavr har tomonda juda ham xavfli. Bu yerda xullas kuchliroq hayvon yoki uchadigan hayvon bo'lmasa, kelishni u shim maslahat bermayman. Ya'ni shunday oyoqda o'zida deyman-da. Piya peshkom qilib bu yerga kelish juda ham bir o'lim bilan barobar deganday shunaqa gaplar xullas. Vulqonlar sharshara bo'lib oqyapti. Hoppa, endi qayoqda ekan bu Argentavislar? Bizning bahaybat burgutlar.
O anam. Xullas, ko'rganlaringdek pastda ikkita yuribdi. Hozir durbinda ko'ramiz, urvinlari bizga to'g'ri keladimi? 25. Yo'q, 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 yo'q. Juda past. Yana bitta qani, bittasi. Qaraymiz. 90. Yomon emas, lekin bizga pastlik qiladi. Do'stlar, mana nihoyat, va nihoyat vulqonli joyda emas, lekin boshqa joydan, mana bu o'zimning qalamni yaqinroqdan maksimal urvindagi nima topdim. Xullas, hozir Rexni mana minib oldim. Rexni minib atrofdagi 3-4 ta allag'arlar yuribdi. Ularni tinchitib olamiz. Chunki ular bizga absolyutni xalaq beradi 100%. Hozir Reximiz bor. Rexdan birini tinchitsak, mana bu ikkalasini nega tashlamayapti? Ular tushunmadi. Hozir kartada qandaydir lag bo'ldim, bilmadim. Qandaydir bir tishlab allazavni yutib yubordim. Rexim juda yo'qib qoldi. Xullas, hozir Rexda boramiz. Ankelazavni bir narsa oldim. Yutib qo'yamiz endi. Hozir topib, o'yintayimizni qo'lga o'rgatamiz. Hop hop hop. 145-chi urvinligisi ham shu yerda bor ekan mana. Uyimni tagida turgan ekan, men yerni nargi burchaklaridan qidirib yuribman xullas. Lekin menda 150-chi urvini ham bor. Menimcha shu edi. Hozir nargi tomonga o'tib ketdi. Ko'rinmaydigan tomonga, nargi tomonda yana Rex ham yuribdi. Uni ham tinchitish kerak albatta. Yo'q, bu 95 ekan. Yo'q, to'g'risidagi ekan. Yo, 150 shu. Xo'p do'stlar, hozir boramiz. Mana bu suni o'ldiramiz. Avtomatikki uni keladi yegani, lekin biz yebogan bo'lamiz jasadni. Xo'p do'stlar, menimcha atrof tinchga o'xshayapti. Xo'p, yongiramizga qo'ndi, bu juda ham yaxshi degani. Xo'p, hozir sekingina Rexdan tushamiz. Qurolni olamiz. To'ratadigan deb sekin yoniga borib, kichik otamiz. Tamom, ko'rganlaringizda haykaldek qilib, to'r bilan o'rab, gipslab, plus maniken qilib qo'yadi, lekin sekingina otaveramiz endi. Qulatadigan o'qimiz. Juda ham qulay. Unga hali toshli qafas qur, yasadan ko'ra qulay shu zo'r yo'li. To'g'ri, bu o'ta katta narsa, Rexga o'xshagan hayvonlar to'rlay olmaydi-yu, lekin juda ko'p, juda ko'p, deyarli 70-80% hayvonni to'rlasa bo'ladi. Hoppa. Uxlata olamizmi? Xullas, to'rning nafasi effekt tugaguncha. Atamiz. Da 18 19 yo'q, 20 tada uchib ketdi. Menimcha qulashiga ham juda ko'p qolmadi shekilli. Otib turamiz. Uchib ketdi. Rex orqasiga qo'yish kerak. Yana bitta yoki ikkita uxlab qolishsa ajab emas. Menimcha quladi. Menimcha quladi. Ko'rdim. Menimcha quladi. Yo'q. Bu yerda Rex yuribdi. Mana do'stlar, mana shu joyga mana qulabdi. Ko'rganlaringizdek. Hozir buni ichiga go'sht solib qo'yaman.
Oldin Rex yugurib kelyapti. Rex tikib olsam. Hop, Rex'i öldürdük. Şimdi ondan Prime olinamli göç çıktı. Yani göçünü alanız. Rus'a alan urb oldu. Kakrasımızda olinamli göç gerekti. Hop, solumuz. Şimdi kütemiz. Endi nima qilasan? Mana do'stlar, va nihoyat qo'lga ham o'rgandi. Endi buni nomini Armagedon, Armani yoki Armando qo'yamizmi-kan? Bular shunaqa deb nom qo'yamiz. Xullas Armandoni hoppa muzlatamiz o'zimizning Oğlum şu mul koyun makam kuralımızda. Plus hazır şu ot yetken muzlat yetken kuralım. Nime bu oyunda geldi. Mesela mod kural yani mod. Modlar var ki aliye. Skeçat kılını varladı. Oyun görünatladı. Koşunca narsalar koşuladı oyunga. Lekin oyunu özünü oynasa bu kural çıkmaydı. Özü aslında. Yangi hayvonlar qo'shish mumkin. Masalan, boshqa o'yinlardan, jitalardan, masalan, o'zbek mashinalaridan, masalan, shunday shunaqa narsalar qo'shsa bo'ladi-yu, modlar bor-ku. Bitta shunaqa narsa. Bu qurollar men ishlatgan, hozir ishlatgan qurollar, bitta shunaqa mod qurol. Qulaylik uchun shuni ishlatyapman. O'z. O'zida ham krayopatlar bor, ko'rgan bo'lsangiz, otadi. Ochiladi, xullas. Lekin bu ancha qulaylik uchun shuni ishlatyapman. Biz do'stlar mana bitta qunduzni yubor ekan. Qunduzning ichidan sementing pastalarni olamiz. Albatta qunduzlar tashaydi. Qunduzlarni bitta-bitta o'ldiramiz. Yana bitta qo'yamiz. Olis qilib oldim. Xo'p do'stlar, endi Argentavisni test drive qilib ko'ramiz. Mana test drive. Argentavis bu yangilik emas, yangilik emas. Ammo ko'p o'rgatiladi bu qush. Judayam oddiy, hamma ko'rgan, ko'pchilik o'ynagan. Bu o'yinni o'ynaganlar biladi, Argentavis bu yangilik qush emas, yangi hayvon emas. To'g'risi, buni qanday nimalarga qodirligini hamma ko'pchilik o'ynagan odam biladi. Xullas, qulayligi shu. Ja tez uchmaydi. Staminasi yaxshi. Oddiy pteranodondan mana alfa bor ekan, alfani o'ldirsak bo'ladi. Misol uchun o'zimizni ko'tarib olamiz. Ko'p hayvonlarni o'zi bilan ko'tarib olishi mumkin. Yaxshigina ziyon yetkazadi urganda. Plus ancha yaxshi. Iloji boricha bizga urushiga yo'l qo'ymaymiz. Biz ishlashda ko'proq uchib.
Xo'p do'stlar, xo'p, mana urvinini ham ancha ko'tarib oldik. 252 urvin bo'ldi. Argentinamiz ham ancha kuchaydi, xullas. Alfa'ni o'ldirganimizdan keyin anchagina urvin qo'shildi. Xo'p, endi pastga qarab bir aylanib chiqamiz. So, mana qaranglar endi. Mana bu yerda Alfa Rex ham turibdi. 145-chi urvin. Mayo. Yo mayo deganim ana shu bo'ladi. O mamma mia. Buni o'ltira olmasam kerak deb o'ylayman. Chunki 145-chi urvin bo'lib ham Rex Alfa juda qiyin Argentinasda, lekin Rexda iloji bor bo'lish kerak. Rexda o'ldira olsam kerak bilmadim, lekin xullas bilmadim, xullas balki urinib ko'rarman. Lekin mana bu yerda g'or bor ekan do'stlar, payqab qoldim. Hozir shu g'orni tadqiq qilib ko'ramiz do'stlar. Ichiga kiramiz. Hop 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 hop. Qanday g'orligini ko'ramiz do'stlar. Ajoyib. Qandaydir hop, nimaga sakrab bordi bu? Uchish mumkin emasmi bu g'orda? Chiq, chiq, chiq. Voy bilin. G'orda uchish mumkin emas shekilli. Voy bilin. O'ldim. Voy bilin. Revenger. Revenger degan hayvon. Revenger, ya'ni o'zbekchaga tarjima qilsak qasoskor degan hayvon nom. Nomni qaranglar. Xullas, o'lib qoldim. Va xullas do'stlar, mana Rexga qaytib kelyapman. Bilmadim qanday deb qushda uchish mumkin emasmi bu g'orda. Xullas, Aberration degan karta bor. Xullas, Aberration, xullas o'sha kartani bitta qismi o'shunaqa nima joy ekan xullas do'stlar. Aberration degan karta xuddi mana shu g'ordich qanaqa bo'lsa xuddi shunaqa. Osmon nimalar ko'rinmaydi. Shu Aberration g'ordisi ham bo'lar ekan shu g'ordi. Menimcha shunaqa. Hozir narsalarimni olaman. Qushim Xudoga shukrki tirik ekan. Hozir bu yog'ini Rexda davom ettiramiz. Rexga nima bo'lmayapti? Huquq bitdi. Xo'p, Explore Note turibdi, qizarib. Bu yoqda kiyimim kiyib olay. Xo'p, bu g'orda ham bir tadqiq chiqsak. Bir hayvonlarning globak. Asa Aberration kartada qanaqa hayvonlar bo'lsa, shunaqa hayvonlar menimcha bu yerda ham borga o'xshayapti. Men umid qilamizki, Reaper bo'lmaydi. Reaper degan hayvon bor. O'ynaganlar biladi Aberration kartada. Balki shuni rasmini ham qo'yib qo'yarman. Ketkizib o'sha hayvonni. Hop, Argentinasni muzlatamiz degan. Endi ortda Rexni bir ko'zdan kechiramiz, explore qilamiz. G'orning ichini nimalar bor? Kerakli narsalar bormi yo'qmi shuni bilamiz hozir. Xo'p do'stlar, mana ko'rganingizda juda ham qo'rqinchli g'or. Endi bu g'orning kichkinagina g'orcha desa ham bo'laveradi. Lekin Aberration degan karta, bu karta bitta karta bu. Endi butun karta o'zi shunaqa bir nima ko'rinishda bo'ladi. U pulli karta, pulga sotib olish kerak uni. O'zi Arkning o'zi ham pulli. Piratskiy topilmasa, Piratskiyda kartalar chiqmaydi, faqat Island, ya'ni Orol kartada o'ynasa bo'ladi xolos.
Xo'p. O tepada ruin bor ekan, ruin. Men tilim kelishmayapti. Xullas shu qizil narsani aytgani, xullas ruin ekan, ruin deyiladi-da, xullas ruin degan narsa ekan. Xullas explore node-da yangicha ko'rinish. Hali sandiqchalar chiqardi-yu. Ey, o'ynaganlar biladi buni ham. Xullas sandiqcha bo'lardi oldingi o'yinlarda. Oldingi kartalarda bunda o'sha qizil narsa ekan. Xullas shunaqa. 200 ta topishimiz kerak ekan shunda vaqt. O kızıl kristallar. Karayla. Bu yan fakat aberration kartı da buladı. Burada kızıl kartı. Kızıl gem. Yani ne var? Kristal. Olmaz mı ya? Bilmedim yani ne miyken. Tribuna varken bu yette. Hop. Nimalar bor? Qanday karta xullas? Tribuna nimaligini bilmaydiganlarga shuni ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, element yasasak bo'lar ekan buni ichida. Hop, yana. Ah, do'stlar, mana bug'orning maqsadi nimaligini mana bildik. Bug'ordan boss bilan ursak bo'lar ekan, shu kartadagi bosslardan biri bilan ursak bo'lar ekan. Ya'ni bu qaysi boss? Ya'ni bu maymun, ya'ni katta gorilla boss ekan. Bu orol kartasining bossi. Bu kartada shunaqangi ajoyib narsalar bor. Bu kartada ham orol kartadagi bosslar bilan ham urushib chiqish kerak va o'zini asosiy boss ham bor. Yangi kattakon bo'ri sifat hayvon. Ana uni ham ko'rib chiqamiz do'stlar. Mana Karkinos. Karkinos ham chiqyapti mana do'stlar. Bu ham Aberration kartadagi maxsus hayvonlardan bittasi. Hop. Bu yoq menimcha boshi berkka o'xshayapti. Bu yerdan chiqa olmaymiz. Spinozavr. Seeker degan hayvon yuribdi. So'kinganim yo'q do'stlar. Nomi shunaqa. Seeker. Ya'ni stopper deymizmi? Stopper o'zbekchasiga shunaqa. Top tepada ruin bor ekan, ruin. Xullas explore note. Note, ya'ni notlar bor ekan. Bitta. Buni ham olam, menimcha bu tomonga ham yo'l bo'lish kerak. Bu yoqdan aylanib o'tamizmi? Xullas hozir ko'ramiz. Yonar qo'ng'izlar. Xullas, mana bu yoqdan yo'l bor ekan. Mana do'stlar, kirdik. Sekin urvinlar, rock drake, tosh drake'lar ham bor ekan mana do'stlar. Ko'rganlaringizdek, ko'rinmaslik qobiliyatiga ega juda zo'r jonzot. Qo'lga o'rgatsa juda ham afzalliklari katta, lekin buni hozir qo'lga o'rgatmoqchi emasmiz. O'ltiramiz, spinozavrni ham o'ltiramiz. Rock drake toshli joylarga, tog'larga, ustlarga ko'ndirangga chiqib keta oladi, tirmashib, mana shunaqa hayvon. Ya'ni keyin ko'rinmay qolish, ko'rinmaslik qobiliyatiga ega. Yana megalozavr bor ekan. Do'stlar, aberrant. Uxlab yotibdi. Biz bilasizlar, bu megalozavr degan hayvon bu faqat uxlaydi, kechqurun kunduz uxlaydi, kech payt nima bo'ladi, uyg'onadi. Yo, aksinchamikan, kechki payt uxlab, kunduz uyg'onadi. Xullas, bilmadim, lekin hozir uxlayapti ekan. Hop, mayda loot bor ekan. Drop bor, drop to olamiz. O'zbekcha qilayotganda bu qurol.
Judayam kerakli narsalar. Tolamiz. Xo'p do'stlar, tashqariga ham chiqib oldik. Tashqariga chiqishimizga bizni Alfa Rex T-Rex deyman-o. Anaqa kutib oldi. Alfa Raptor. Kelishmayapti. Klassa. Bugun tinchitamiz. Yana esinglarda bo'lsa, tepada Alfa Rex ham turgan edi. O'shunga tilim ketyapti Rexga. Hozir uni ham jangga chorlab ko'ramiz. Hozir men bu Alfa Raptor bilan bir yo'lni qilib, orani ochib qilib olganimdan so'ng albatta. Bo'ldi, 90-o'rinli Raptor. Hop, tepada ko'rganlaringizdek qizarib turibdi, qizil shu'la tarqatib turibdi. Do'stlar, hozir snayperda bir kichik chip pastga tushirishga harakat qilib ko'ramiz. Agar qizil qolmagan bo'lsa tushadi. Hop. Bum. Yes. Tushyaptimi? Yo'q, qisilib qolgan ekan. Qisilib qolgan ekan shu yerdan. Yo'q. Menimcha chiqib ketdi, chiqib ketdi, kelyapti. Biz tomonga qarab keyincha ham bir ikki otib qo'yamiz. Sazani o'lmasin. Nima qilyapti u? Alfa Rex oddiy Rexdan ancha katta, jussasi katta, jussasi ham katta, keyin yaxshigina jonga ham ega bo'ladi. Joni ham ko'p bo'ladi. Yaxshigina ziyonami tizadan ko'rganlaringdek kattaroq oddiy Rexdan. Yaxshigina ziyonam yetkazyapti. Men Rexim ko'proq ziyon yetkazyapti, lekin u ham boshqa hayvonlarga qaraganda ko'proq ziyon yetkazyapti. Xo'p do'stlar, iloji boricha tishlatmaslikka harakat qilishim kerak. O'zimni yiroqroq qilib ko'rganimdek, u bitta tishlasa 10 ta tishlashim kerak. Shunda bitirishim mumkin. Hoppa, anchagina qonab qoldi Rex. Rexdan ham bir ikki joylardan qon ko'rinib qoldi. Ko'rganlaringiz hozir tinchib qolsa kerak. Taxminan 15 daqiqalardan beri urushyapman shekilli menimcha. Albatta buni 40 vordiman menimcha. Bo'lindi. Bo'ldi. Yes. 4 ta urgin ko'tarilibdi. Yomon emas, 4 ta urgin. Dahuya olinali go'sh, blueprint qurollar tiqilib ketdi. Xullas do'stlar, vashi boyib ketdik. Yaxshi. Hop, endi uyga keldik. Hop, endi o'zimizning tashqi ko'rinishimizga ham biroz e'tibor bermoqchi bo'lyapman. Shuning uchun men bu yerda mana alohida o'choq bor, bu ham mod o'choq. Ozgina bezlaymiz. Chopqi, bolta, shunga o'xshagan usti boshimizga yangicha usti bosh yasamoqchiman, ya'ni viking ko'rinishiga o'xshagan viking sifat usti bosh. Esa hozir
bir iki narsalar kam. Shunga oldim. Hozir so'sak, hozir ko'rsataman qanaqangi suv boshligini. Hoppa. Shuni qaysi bir narsasiga ekan. Bu yerda ham turlari ko'p ekan. Hoppa, bittasini yasaymiz hozir. Hoppa, bunisini yasaymiz. Bu faqat nima bo'ladi? Skin, ya'ni skin. Shunchaki kiyimni ustidan taqiladi, xullas shunaqa narsa. Skin o'yin o'ynaganlar biladi, skin nimaligini, xullas shunaqa. Stikerga o'xshagan narsa. Ishtonini yasaymiz endi. Bosh kiyim. Yine bir iki kurallar gelip spinler borakken bu yerde. Arbalet skini borakken. Hazır yasak göremez. Qanday qilib bu? Ha. Orqamizga arbaletni o'rnatib qo'yar ekan. Orqamizda bitta arbalet turganga o'xshatgan narsa ekan, xullas arbalet. Ko'rganingizdek orqamizda arbaletni maketda o'tiribdi. Chiroyli uchunmi ham. Hop, endi kaskani kiyamiz. Hop, birinchi o'rinda temir dublg'alar yasab olsam, temir dublg'alarning ustidan kiyaman. Shunda sal baquvvatroq bo'ladi. Mana do'stlar. Etiklar bo'ldi. Xo'p do'stlar, etikni ko'rinishi julli, qandaydir issiq. Sonra julli etik ekan, biz bo'laveradi. Xo'p do'stlar, mana ko'rinish, kiyinib ham oldik, chiroyligini ko'rganlaringdek, mana bezab, ranglab, mana ko'rganlaringdek, ajoyib, mana uzoqdan ham ko'rsataman. Uylar, hayvonlar do'stlar, juda go'zal. Xullas, bu epizodni ham tugatadigan vaqt keldi. Bitta shu yerda to'xtatamiz. Avval kiyimimga bir nazar soling, do'stlar. Kiyimni maqtab qo'ying. Bu ko'rinish, bitta shu ko'rinishda
oldunda epizodlarını devam ettiremez dostlar. Hazırca görüşkünce hayır dostlar.